Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan juda ham mazali bo'lib chiqadigan bananli keks tayyorlashni o'rganamiz. Buning uchun blenderimizga 2 dona bananimizni solib, ustidan yarim piyola shakarimizni, 2 dona tuxum va biroz masla qo'shib, blenderda yaxshilab ezib olamiz. Blenderda ezayotgan vaqtda blenderning ustidagi qopqog'ini olib qo'yish tavsiya etiladi. Azizlar, bizni shuningdek Telegramda ham Nisholda TV kanalida kuzatishni unutmang. Masalliqlarning aniq miqdori videoning ostida ko'rsatilgan. Mana massamiz yaxshilab ezilib, tayyor holatga keldi. Uni alohida idishga solib olamiz. Endi unimizga bir choy qoshiqda razrixli telni qo'shib yuborib, asta-sekinlik bilan massamizga qo'shib, lopatkacha yordamida aralashtirib olamiz. Bu keksimizga kakao qo'shilganda yanada mazali bo'ladi. 2 osh qoshiq miqdorida kakao qo'shib oldik va yog'langan qolipimizga solib 170 gradus issiqlikda 50-55 daqiqa mobaynida yaxshilab pishirilib olinadi. Mana azizlar, mazali keksimiz ham tayyor bo'ldi. Yoqimli ishtaha.